Assalomu alaykum do'stlar. O'zgalar dardi bilan yashaydigan inson eng oliy mukofotga sazovor. Agar u harbiy bo'lsa, undan ham yaxshi. Aynan shunday so'zlar bilan xitob qildi London klinikasining professorlaridan biri oldiga tashrif buyurgan jurnalistlarga. Bugun sizlar bilan bo'lishmoqchi bo'lgan voqea yaqindagina butun dunyoga qisqa muddat ichida tarqab ketdi. Uzoq vaqt hech kimga o'z qilgan ishlari haqida churq etmagan kamtar qahramonimizning ismi esa gazetalarning muqovasidan ham o'rin oldi. Xo'sh, o'zi nima bo'lgan ekan? Ishoning do'stlar, bu hikoya sizni befarq qoldirmasligi aniq. Portlandlik Uyen Ingrim ismli erkak butun hayotini harbiylik sohasiga bag'ishlagandi. Ma'lumki, harbiyning eng katta vazifasi har doim odamlarga yordam qo'lini cho'zishdir. Yuragining aynan shu chaqirig'i bilan u olis 2002-yilda tinchlikparvarlik missiyasida qatnashish uchun Gersegoviniyaga otlandi. O'sha paytda Uyen 9-chi o'lan qirollik polkida katta serjant lavozimida ishlardi. Unga va qo'l ostidagi yigitlariga ko'chalarni tartibini nazorat qilish va huquqbuzar liklarni oldini olish topshirilgandi. Odatdagidek bir xil o'tadigan kunlarning birida qandaydir oniy lahzalar ichida uning hayoti o'zgarib ketishini xayoliga ham keltirmasdi. Erkakning o'zi buni quyidagicha eslaydi. Biz harbiy qism bilan shahar ko'chalarini kezib yurar edik. Shaharda odam soni juda ko'p. Bolalar oldimizga yugurib kelishar, biz esa ularga mamnuniyat bilan konfetlar va boshqa xil shirinliklar ulashardik. Shunda to'satdan ko'zim yo'l chetida mung'ayib turgan bolakayga tushdi. U bir o'zi jovdirab qarab turgan uchun hech kim unga yaqin yo'l emas. Tengdoshlari ham u bilan do'stlashishni istamayotgan edilar. Bunga hayron qolmasa ham bo'lardi. Sababini esa men bolaga yaqinroq borganimdan so'ng bildim. Tug'ma kasallik tufayli uning ko'zlari bir-biridan sog'lom odamnikiga nisbatan 4.5 cm uzoqroqda joylashgandi. Burni esa butunlay qiyshayib yotgandi. Esimda, men uni qo'limga olib ismini so'radim. U Stefan deb javob berdi. Uning ko'zlarida qalbdan qo'yilib kelgan quvonch, lablarida esa bolalarcha tabassum zohir bo'ldi. U bir kishi bo'lsa ham unga e'tibor berganida ichiga sig'masdi. Xursandligidan meni qattiq quchib oldi. Shu lahzada qahramonimizning yuragi jiz etdi. Kechgacha bolani xayolidan chiqara olmadi. Ertasiga esa uni qidirib topishga qaror qildi. Bu tuyg'u nimaligi noma'lum, balki otalik mehridir. Chunki uning o'zi ham 4 farzandning otasi edi. Ammo nima bo'lganda ham u bu notanish bola bilan qandaydir bog'liqlikni his etdi. Bu tuyg'uni tark etmagandi. U Savichlar oilasini izlab topib borganda ko'rgan manzarasidan dovdirab qoldi. Urushdan keyingi davrda shahardagi yashash sharoitini qoniqarli deb bo'lmasdi. Savichlar oilasi mehribon va yoqimli odamlar edi, deydi keyinchalik Uyen. Stefan bu paytda 4 yoshda edi. Unda tug'ma nuqson, yuzning qiyshiqligi bor edi. Yuzdagi suyak bosh suyagini ezib, ko'zlarini turli tomonga surib yuborgandi. Shu sababli bolakay deyarli hech narsani ko'rmas, ota-onasi oddiy odamlar bo'lgani uchun jarrohlik amaliyotiga pullari yo'q edi. Harbiyni ular ochiq chehra va mehmondo'stlik ila kutib olishdi. Shundan so'ng Uyen ularnikiga tez-tez tashrif buyuradigan va qo'ldan kelgancha yordam beradigan bo'ldi. Ammo tinchlikparvarlik jamoasining Bosniyadagi ish muddati tugab qolgandi. 2002-yilning noyabr oyida Uyen uyiga qaytishdan oldin bu oila bilan xayrlashgani keldi. Uyen ularni hech qachon unutmasligi va Stefanning hayotini yaxshi tomonga o'zgartirish uchun qo'ldan kelgancha barcha ishni qilishga va'da berdi. Balki kimnidir va'dasi og'zidan uyog'iga o'tmas, ammo bu narsa qahramonimiz Uyenga taalluqli emas. 2003-yil o'rtalarida ularning so'nggi uchrashuvidan yarim yil o'tib, Bosniyaga er-xotin nomiga Londondan chaqiruv taklifnoma keldi. Albatta, ular buni qandaydir xatolik deb o'ylashdi. Sababi Angliyada Savichlarning hech kimi yo'q edi. Ammo nima yuz berganini tushungach, ular ko'z yoshlarini tiya olishmadi. O'sha bolani qo'llariga olgan harbiy Britaniyaga borgach, qo'l qovushtirib o'tirmay, xayriya jamg'armasini tashkil qilgan va operatsiya uchun pul yig'gan edi. Britan askarlari yarim yilda 8.5 million funt sterling yig'ishga muvaffaq bo'ldi va 2003-yilda Stefanni Londonga bolalar shifoxonasiga olib keldi. Plastik jarroh David Dunway o'z xizmatini bepulga amalga oshirdi. Pulning ma'lum qismini viza, yo'l xarajatlari va bolakayning oilasi bilan Londonda yashab turishi uchun sarflandi.
2003-yilning iyul oyida o'tkazilgan 12 soatlik jarrohlik amaliyoti davomida shifokorlar bolaning hamma tishlarini olib tashlashga majbur bo'lishdi. Bolaga bosh chanog'ini ochilishi va qaytadan butunlanishini boshidan o'tkazdi. Doktor Danvey ko'zlarini yaqinlashtirish uchun yuz markazidagi suyakni olib tashladi va bolaga yangi burun yasadi. Bu vaqt ichida Uyen bolakayning ota-onasi bilan birga uni oldidan jilmadi. Harbiyning umr yo'ldoshi bu xayrli ishda uni har tomonlama qo'llab-quvvatladi va pullarni yig'ishga ham yordam berdi. 2003-yilda o'tkazilgan birinchi operatsiyadan so'ng ikki oila juda yaqinlashib ketishdi va doimiy aloqada bo'lishdi. Ammo bu hali boshlanishi edi. Stefan yana ko'pgina juda qimmat turadigan amaliyotlardan o'tishi kerak edi. 2005-yilning may oyida Stefan nafas olish a'zolari korreksiyasini amalga oshirish uchun yana Londonga keldi. Shundan so'ng bola har 2-3 yilda navbatdagi davolanish kursini o'tkazish uchun Londonga keladigan bo'ldi. O'tgan vaqt ichida Ingrimlar oilasi bolakay va ota-onasiga o'zlari yashaydigan uydan joy berishdi va davolanish uchun xayratomuz 150 ming funt sterling miqdoridagi xayriya yig'imini amalga oshirishdi. Har yangi tashrif buyurgan sari Stefanning ko'rinishi normal holatga kela boshlagandi. Endi oxirgi plastik jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. Hatto mashhur insonlar ham pul yig'ishga ko'maklashgan ko'p sonli jarrohlik amaliyotlaridan so'ng Stefanning yuzi chiroyli tusga kirdi. Burni butunlay qayta tiklandi. Hozir Stefan 21 yoshda va u odatiy hayot tarzida baxtli yashamoqda. U mahalliy musiqa guruhida qatnashadi va universitetda o'qiydi. Uning sevgan qizi ham bor. Yigit qachonlardir xarobaga aylangan ko'chada uni qo'liga olib, butun hayotini o'zgartirib yuborgan xaloskorga juda minnatdor. U ko'zlarida yosh bilan, agar o'yin bo'lmaganda balki bu yorug'liklarni ko'rmagan bo'lishi mumkinligini aytadi. Ikki oila juda qalinlashib ketishgan. Ular tez-tez bir-birlarinikiga tashrif buyurishadi. Stefan esa o'yinni ikkinchi otam dedi. Zobit ham o'zining yana bir o'g'li paydo bo'lganini yashirmaydi. Bu qissa hayotda mo'jizalar hozir ham ro'y berayotganini isbotlab berdi. Ular har doim bizning atrofimizda yuz beradi. Biz ham mo'jizalarning bir qismiga aylanishimiz mumkin. Buning uchun bizda ishtiyoq bo'lishi kerak xolos. Shunday qilib sovuqqon va jiddiy harbiy zobit bechora bolaning xaloskoriga aylandi. Natijada yana bir o'g'illi bo'ldi. Do'stlar, siz harbiyning qilgan ishlariga qanday baho berasiz? Mulohazalaringizni kommentariylarda kutib qolamiz. Shu bilan bugungi suhbatimiz yakuniga yetdi. Video yoqqan bo'lsa like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Tez kunda ko'rishguncha.